Mana karmen noklar, do'stlar, pishib yetildi. Buni bir baho beringlar mehnatiga. Uni qaranglar. Yaqinlashtiring. Ana akalar, mana karmen, do'stlar, bu O'zbekistondagi и qolaversa dunyodagi birinchi karmen noki bo'ladi, do'stlar. Karmen Yevropani noki. Mana olib kelib ko'rsatavering. Mana ko'rsatavering, mana. Mana do'stlar. Endi mana do'stlar, ekili sxemasini ko'rsating. Ekili sxemasi mana. 1 2 3 4 5 5 ga 1 ekilgan sxema, do'stlar. 5 ga 1 mana. Do'stlar, buni ko'chlardan ko'paytirib qo'yganmiz. Kimga shunaqa bog'lar tashkil qilmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qilsalaring, ekib berib и yetkazib berish xizmatlari bizda mavjud. Shunaqa bog'lar kimga istak bo'lsa, do'stlar, bizga murojaat qilaveringlar. 99 782 54 72 telefon qilsalaring, Yevropa noklarini ekib beramiz, do'stlar. Video yoqqan bo'lsa, like, подписка bosishni unutmaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.